ikkinchi jahon urushi Fransiyani parchalab tashlagandi. Ishg'ol, keyin ozodlik. Urushga 5 million kishi safarbar qilindi. Mana bu maktublar egasi Per ham vatan uchun jang qilgan. O'z sevgilisi Amyga dil izhorlarini bitgan. Bugun maktublarni uning nabirasi o'qiydi. Cette nuit, il fait très froid. Butun juda sovuq. Hech isimadim. Seni o'paman. Umid qilamanki, sog'-salomatsan. Maktublar Fransiya janubiy g'arbidagi chiqindilarni qayta ishlash markazidan topildi. Eski gazetalar orasida 200 tacha maktub. On était un peu intrigués et au fur et à mesure avec ma collègue, on a regardé, on s'est rendu compte que les lettres Biz bu nima ekan deb o'yladik. Kim bilsak, maktublar 2-chi jahon urush davomida bitilib, bir kishi tomonidan jo'natilgan. Sisil maktublarni asrab qoldi. Biroz tekshiruvlardan keyin ular muallifning avlodlariga topshirildi. Maktublarni o'qib, hayajonga tushmaslikning imkoni yo'q edi. Que mon père soit aussi poète, voilà, ça me surprend. Men hayratda qoldim. Maktublarni ko'rmaganimda edi. Otam onamni bu qadar sevganini bilmagan bo'lardim. Per urushdan omon chiqadi va qallig'iga uylanadi. Amy 2014-yil olamdan o'tadi. Bu millionlab taqdirlardan biri. Urushga ketgan yosh yigitlar o'z yaqinlarini doim yuraklarida saqlaganlari haqida umidli qissa.